Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Juda ko'pgina kuzatuvlarimizdan ma'lumki, homilador ayollar ultratovush tekshiruvga tushadigan bo'lsa, ya'ni o'zi qildiradigan bo'lsa, juda ko'p holatda bachadonni tonusi oshgan, bachadon gipertonus yoki bachadon devor lokal qalinlashgan degan xulosalar beriladi va o'sha ayollarda, umuman homilador ayollarda har safar qayta o'ziga tushsa, qayta mana shu narsa berilishi mumkin, ya'ni tonusni oshganligi berilishi mumkin. Eslasalaring, kanalda bachadon tonusini oshishi degan video bor. O'shanda nimaligi tushuntirilgan. Bugun bu videoda yana qisqacha bachadon tonusini oshish haqida gaplashib o'tamiz, lekin asosiy e'tiborda bu tonusni oshishi homilaga qanday zarari bor. Mana shu narsalar haqida gaplashib o'tamiz. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ysangiz yangi joylangan videolardan birinchilardan bo'lib ogoh bo'lib turasiz. Demak, boshladik. Hozir aytib o'tdim. Bachadonni tonusini oshishi bu juda ko'p uchraydigan holat. Va umuman bu nima o'zi? Bachadon tonusini oshishi nima degani? Bachadon tonusini oshishi degani bachadonni ma'lum bir joydagi mushaklarni qisqargan holatda turib qolishi. Ya'ni bachadonni mushaklari o'sha qisqargan holatda turib qoladi, o'sha joyi ozgina haligi shishib qoladi. Shishganligi natijasida bachadonni ichidagi bo'shlig'i ham ozgina deformatsiyaga uchrab qoladi. Ya'ni bo'shliq yumaloq holatda bo'lmaydi, balki tonus yo'q joylari o'sha sferik shaklda bo'lib kelib turib, tonusi bor joyi ozgina ichiga qarab botiq bo'lib qoladi. Ko'rinishi mana shunaqa bo'ladi. Ya'ni ko'z bilan ko'rilganda bachadon tonusini oshishi degani bachadonni ma'lum joydagi mushaklarni to'plamini qisqargan holatda qotib qolishi, o'sha joyi shishib qolishi. Bu nima sababdan bo'ladi? Bu ko'pincha sababi tashqi ta'sirlar bilan bog'liq. Ya'ni tashqi ta'sir deganimiz o'sha ayol yurib keladigan bo'lsa, ultratovush tekshiruvxonasi, mana poliklinika deylik, yo'ldan uzoqqa o'sha joygacha yurib borishi mumkin, asabiylashishi mumkin yoki tekshiruvimiz 2-qavatda, 3-qavatda bo'lsa, zinada ko'tarilib chiqishi mumkin. Mana shunaqa holatlarda bachadon ta'sirlanadi. Ta'sirlanish natijasida bachadon tonusiga keladi. Ko'pincha mana shu sabab bilan bo'ladi. Yana gap orasida aytib o'tib ketdim. Stress ham ko'pgina sabab bo'ladi. Bundan tashqari turli xil yallig'lanish kasalliklari. Bu o'sha oraliq sohasida, ya'ni qinda yallig'lanishi, bachadonni bo'yinida yallig'lanishi, tuxumdonlarda yallig'lanish bilan bog'liq bo'lishi mumkin yoki siydik yo'llarida yallig'lanish bilan bog'liq bo'lishi mumkin yoki bundan boshqa uzoq joylardagi yallig'lanishlar. Tomoqda bo'ladimi? Umuman qayerda bo'lsa ham yallig'lanish bo'lgandan keyin qonda prostaglandinlarning miqdori oshadi. Prostaglandinlar miqdori oshgandan keyin mushak qisqarib, xususan bachadonni mushaklari ham qisqarib, tonus kuzatilishi mumkin. Mana eng ko'p sabablardan bittasi yana yallig'lanish. Uchinchi sabablardan biri bu progesteron yetishmovchiligi. Ayniqsa kichkina muddatlarda. Kichkina muddatlarda o'sha sariq tanadan chiqadi progesteron. Sariq tananing yetishmovchiligi ham bo'lishi mumkin yoki bachadonni o'zida qandaydir muammolar bo'lib turib, yallig'lanish yoki boshqa muammolar bo'lib turib, organizmda progesteron yetarli bo'lsa ham bachadon bu miqdorda progesteronni sezmasligi, his qilmasligi mumkin. Buning natijasida ham tonus kelib chiqadi. Asosiy sabablari shulardan iborat. Endi ona uchun qanday zarari bor? Ona uchun tonus zarari og'riq bilan yuradi. Doimiy o'sha quloq sohasida yoki bel sohasida og'riq bo'lishi mumkin. Endi bola uchun qanday zarari bo'ladi? Ko'pincha homila uchun tonus zararli hisoblanmaydi. Ba'zi holatlarda zararli hisoblanadi. Yuqorida aytdim, tonusda sabablari ko'pincha o'tkinchi holatlar bilan bog'liq. Bu holatlar o'tib ketadigan bo'lsa, o'sha homilador ayol ozgina dam oladigan bo'lsa yoki progesteron yetishmovchiligida biz progesteron berayotgan bo'lsak, yallig'lanishlar davolaydigan bo'lsak, tonus ko'pincha o'tib ketadi. Ko'pincha mana tinchlangandan keyin, dam olgandan keyin ham o'tib ketadi va bu hech qanaqa zarari yo'q. Endi ba'zi holatlarda bo'ladi, tonus uzoq vaqt davom etishi mumkin. Doimiy tonus bo'lib turib, uzoq vaqt davom etishi mumkin. Mana shunaqa paytda, xuddi shunday bo'layotgan bo'lsa, tonus bo'lgan paytda, bachadonni mushaklari qisqargan paytda, tabiiyki mushaklarning orasidan o'tgan qon tomirlari ham qisiladi. Qon tomirlar qisilgandan keyin homilaga qon borishi qiyinlashadi. Ma'lumki, onaning qoni bachadon arteriyalari orqali bachadonga keladi. Endi bu tomirlar bachadonning mushaklari orqali yo'llashga o'tadi. Ya'ni yo'llash bilan bachadonning orasiga quyiladi. Shu joydan keyin yo'llash bolaga qarab qonni olib ketish kerak.
va bolada hosil bo'lgan zararli moddalarga ega bo'lgan venöz qon yana qaytib kelib shu joyga quyiladi va bachadonga so'rilib turib bu qon endi onaga qarab ketishi kerak. Chunki onadan filtrlanib, onadan oziq olib, yana qaytib kelish uchun onaga o'tishi kerak. Shuning uchun ham bachadondagi tonus bo'lib, mushaklari qisilib, qisqarib turayotgan bo'lsa, qon tomirlarida ham qisilish, qisqarish bo'ladi. Buning natijasida bolada rivojlanishdan ortda qolish bo'lishi mumkin. Ya'ni zivur degan narsamiz bo'ladi. Homilaning rivojlanishdan ortda qolishi mana shunaqa narsa bo'lishi mumkin. Endi sizda savol bo'lishi mumkin. Masalan, yo'ldosh bachadonni bir joyga yopishib turibdi, oldi devorga, orqa devorga, tubiga umuman bir joyga yopishib turibdi-da, tonus yo'ldosh tagida emas, boshqa joyda, boshqa tarafda bo'lyapti tonus. Bunday holatda ham qon aylanishi buzilishi mumkinmi degan savol bo'lishi mumkin. Chunki o'sha tonus bo'lgan joyda o'zida qon tomiri qisilib turib, o'sha joyda qon aylanishi buziladi, boshqa joylarda buzilmaydi. Endi bu holatda ham buzilish bo'lishi mumkin, ya'ni qon aylanishining buzilishi bo'lishi mumkin. Buning sababi ko'proq venoz dimlanish bilan bog'liq. Ya'ni homiladan qaytib kelgan qonni hammasi bachadonga so'rilmasligi mumkin. Yo'ldosh orqali bachadon tomirlariga so'rilmasdan venoz dimlanish hisobiga homilaning qonining tarkibida o'sha zararli moddalar miqdori oshib ketadi. Bu ham endi rivojlanishdan ortda qolishiga sabab bo'ladi. Ya'ni homilaning rivojlanishdan ortda qolishi sabab bo'ladi. Bu degani haftasiga nisbatan kichkinaroq homila bo'lib qoladi degani. Buni diagnostika qilish uchun, mana shu narsa bo'lyaptimi, bo'lmayaptimi diagnostika qilish uchun homilaning vaznini haftasiga nisbatan mosmi, mosmasmi shuni bilish kerak. Agar mos-mas bo'ladigan bo'lsa, Doppler qilib ko'rish kerak. Ya'ni Dopplerda buzilish bormi, yo'qmi? Dopplerda qon oqimida buzilish chiqadigan bo'lsa, uni darajasiga qarab davolaniladi. Qon oqimi buzilishi bo'lmaydigan bo'lsa, demak, tonus bo'lgani bilan homilaga hech qanaqa zarari bo'lmayapti degan xulosaga kelishimiz mumkin. Endi yana bitta qo'rqadigan narsamiz bo'ladi, ya'ni homilada o'sha bachadonda tonus bo'ladigan bo'lsa, homila qisilib qolib, deformatsiyaga uchrab qoladi homilangiz. Ya'ni suyaklari qiyshayib qolishi mumkin degan fikrlar ham bo'lib turadi, bunaqa gaplar ham bo'lib turadi. Mana shu narsa bo'lishi mumkinmi? Bunaqa narsa bo'lishi mumkin emas. Juda ham ehtimol ekan. Sababi bachadonni ichidagi bo'shliqda homila amnion suyuqligining ichida bachadonni o'zi ichida bo'shlig'i bor. Homila bilan bachadonni orasida suyuqlik bor. Suvning ichida yotadi bola. Bachadonni qayerdadir qisilib turgani bilan qolgan joyda bolani yashashi, harakatlanishi uchun bemalol joy bor. Shuning uchun ham tonusni o'zigina faqatgina tonus bo'layotgan bo'lsa, bu hech qanaqa deformatsiyalarga sabab bo'lmaydi. Faqatgina juda kam bo'ladigan bo'lsa, qog'onoq suvi juda kam bo'ladigan bo'lsa, ya'ni kam suvlik, endi absolyut kam suvlik bo'lsa, homilador to'xtatish kerak, lekin nisbiy kam suvlikda ham o'sha sal og'irroq bo'ladigan bo'lsa, bu holatda homilani o'sishi uchun, harakatlanishi uchun, erkin yotish uchun yetarli joy bo'lmasligi mumkin shu holatda va shu holatlarda yengil deformatsiyalar kuzatilishi mumkin. Ya'ni shu oyoq suyaklarining ozgina qiyshayshi, boshqa bunaqa narsalar kuzatilishi mumkin. Lekin homilador ayolda qog'onoq suv me'yorida bo'ladigan bo'lsa yoki me'yordan ko'p bo'ladigan bo'lsa, bu homilaning suyaklarining deformatsiyasiga olib kelmaydi. Agar boshqa muammo bo'lmasa. Ya'ni bu kam suvlikdan tashqari ham boshqa muammolar sabab bo'lishi kerak. Bu muammolar endi homilaning o'zida minerallar, oqsillar almashinuvi bilan bog'liq. Ya'ni suyak bu endi minerallar bilan oqsillardan iborat. Mana shu narsalar yetishmaydigan bo'lsa, unda ham deformatsiya yuzaga keladi. Umuman olganda tonusni o'zi homila uchun deyarli hech qanday ahamiyatga ega emas. Ya'ni homilaning deformatsiyasiga bu narsa sabab bo'lmaydi. Faqatgina uzoq davom etadigan tonus bu qon aylanishining buzilishiga sabab bo'lishi mumkin. Bundan tashqari yana bitta zarari, endi tonus zarar demasa ham bo'ladi. Ba'zan tonusga sabab bo'luvchi holat davolanmaydigan bo'lsa, misol uchun progesteron yetishmovchiligi oqibatida tonus bo'lyapti-da, bu narsa davolanmaydigan bo'lsa, shu homila tushib qolishi mumkin. Ya'ni homilaning tushishiga erta tug'ruqqa bu tonus emas, balki asosiy kasalligi sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun tonus bo'lsa bitta tekshirib qo'yish kerak. Tonusni o'zi mustaqil holatda kasallik, bu homilaning tushishining sababchisi yoki bu tonus bo'lsa albatta homila tushib qoladi degani emas, lekin tonus bo'layotgan bo'lsa, tushish xavfi bo'ladimi yo'qmi? Bu tonus nima sababdan bo'lyapti? Bir joyda yallig'lanish bo'lsa, yallig'lanishi, progesteron yetishmovchiligi bo'lsa, uni davolash kerak. Va
tonus bilan birgalikdagi qon ketishi bo'layotgan bo'lsa, endi bunda homila tushish xavfi deb baholanadi. Bunda endi davolashimiz kerak bo'ladi. Yoki shifoxona sharoitida yoki uy sharoitida davolashimiz kerak bo'ladi. Umuman olganda tonus degan narsani o'zi faqatgina tonusni o'zi bo'layotgan bo'lsa, onaga ham, bolaga ham aytarli zarari bo'lmaydi. Bolada qandaydir muammolar keltirib chiqarmaydi. Haligi aytganim rivojlanmay qolish ham bu juda kamdan kam holatda bo'ladigan narsa. Bu narsa haqida, bu kasallik haqida aytib bermoqchi bo'lganlar shulardan iborat. Yana sizlarda qanaqa savollar bo'layotgan bo'lsa, odatdagi sharhlarda qoldirsangiz ham bo'ladi. Vaqt topib, imkon topib javob berib o'tishga harakat qilaman. Omon bo'ling.